poraxo'rlik, korrupsiya haqida gapirib prezident halollik vaksinasi degan iborani tilga oldi. Bu juda go'zal narsa. Va bugun jamiyatga shu vaksina juda kerak. Poraxo'rlik, yulg'ichlik, molparastlikda suyagi qotgan odamlar bor, ular ko'p jamiyatda. Ularning qonini almashtirsangiz ham, vaksinani qo'ying, ular o'zgarmaydi. O'zgartirib bo'lmaydi. Ular shu darajada qitmir, shu darajada makkor bo'lib ketganki, suvdan doim quruq chiqadi. Endi bu yerda eng xavfli narsa ko'p yoshlar shularni qo'liga qaraydi. Shularni izidan yuradi. Ertaga ulardan nima kutasiz? Ular hozir men aytgan o'sha prezident nazarda tutgan odam u kishi mana yonimizda turibdi, yuribdi shular dedi. Ana shu odamlar nomiga millat deydi, nomiga vatan deydi. Aslida o'zini qornidan, o'zini manfaatidan boshqa narsa yo'q. Haqiqat uchun bir tan, bir jon bo'lib kurashishga bizning xalq hali uncha tayyor emas. Ana shu ruhni tiklash kerak, ya'ni birovga qarshi kurashish uchun emas, o'zingni muhofaza qilish, bu g'addor dunyoda erkin yashashing uchun shu ruh bo'lish kerak. Ham manfaatni o'ylab, ham muvaffaqiyatni ko'zlab, ham haqiqatni aytaman deyish bu xomxayol. Haqiqatni yuki nihoyatda og'ir, ko'p kishi ko'tara olmaydi uni. Haqiqatni aytish uchun, haqiqatni kurashish uchun to'g'risini aytaymi? Kafan yelkada bo'lish kerak.